Xabaringiz bor, viloyatimizda madaniyat va yoshlar oyligi o'tkazib kelmoqda. Uning doirasidagi tadbirlarning navbatdagisi Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi qoshidagi Paxta oy maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib o'tdi. Unda tarbiyalanuvchilar hamda ularning ota-onalari, shuningdek, muassasada mehnat qilayotgan xodimlar ishtirok etdilar. Tadbir avvalida maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari tomonidan milliy an'analarimiz hamda urf-odatlarimizni o'zida aks ettirgan ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi. Ayniqsa, bolajonlar ijrosidagi qo'shiq va raqslar davraga yuqori harorat ulashdi. Xalqimiz avvalo yosh avlod qalbida yurtning buguni va kelajagiga daxldorlik hissini shakllantirish, ularni milliy qadriyatlarimizga sodiq ruhda tarbiyalash dolzarb masala hisoblanadi. Bu borada yasharish va yangilanish, mehr-oqibat ayyomi sifatida e'zozlanadigan Navro'zning o'rni beqiyosdir. Shu bois maktabgacha ta'lim tashkilotida ushbu ayyom ham keng nishonlandi. Bolajonlarni urf-odatlarimiz bilan yaqindan tanishtirish maqsadida tashkil etilgan tadbir ko'taringi ruhda bo'lib o'tdi.